davlat tibbiyot instituti gumanitar va ijtimoiy iqtisodiy fanlar kafedrasi o'qituvchisi tursunova gavhar bekmurodovna bo'laman bugun sizlar bilan falsafa fandan bilish nazariyasi asosiy muammolari va yo'nalishlari mavzusini o'rganamiz mavzu bo'yicha rejalarimiz quyidagilardan iborat demak birinchi rejamiz bilish nazariyasining predmeti va uning o'ziga xos xususiyatlari ginesologiyaning mazmun mohiyati ikkinchi rejamiz bilishning asosiy turlari va shakllari hissiy empirik nazariy mantiqiy va intuitiv bilish darajalari uchinchi rejamiz bilishda haqiqat va amaliyot uyg'unligi haqiqatning asosiy shakllari va konsepsiyalari hurmatli studentlar demak mavzumizni boshlaymiz gnosiologiya sof falsafiy kategoriya bo'lib hisoblanadi uning nomi yunoncha gnosis bilim ilm va logos ta'limot fan so'zlaridan kelib chiqqan so'zma so'z ma'nosi bilish haqiqat ta'limot ong haqidagi talimot falsafiy adabiyotlarda shu jumladan falsafiy qomuslar va lug'atlarda gnasiologiya atamasi bilish nazariyasi deb tarjima qilingan shu bilan birga bir qatorda ayni shu mazmunni ifodalash uchun falsafiy adabiyotlarda epistemologiya so'zi bilan qo'llaniladi ginasiologiyaning asosiy muammosi bizning barcha bilimlarimiz tajribada sinalganmi degan oddiy masalani yechishdan iborat demak ginosiologiya ratsionalizm hamda imperizm turlariga bo'linadi demak ratsionalizm nima insonda tug'ma g'oyalar adolat insoniylik uyg'unlik g'oyalari va tajribadan olinishi mumkin bo'lmagan boshqa g'oyalar mavjudligidan kelib chiqadi imperizm inson insoniyat shaxsiy yoki ijtimoiy tajribaga ega bo'lganga qadar biron bir g'oya mavjud bo'lishini inkor etadi falsafada idrok etish persepsiya deb atash odat tusini olgan persepsiya o'zini qurshagan dunyodagi narsalar va hodisalarni sezgilar orqali idrok etishga aytiladi borliqni aql bilan anglash bilish ularni g'oyalarda ifodalash esa ab persepsiya deb ataladi ginesologiyaning mohiyati va mazmuni bu bilish jarayonini rivojlanish qonuniyatlarining shakllari haqiqatning tagiga yetish imkoniyatlari nuqtai nazaridan o'rganiladi uning har xil modellari yondashuvlari mavjud materialistik modellar zamirida dunyoning inson ongida aks etish tamoyillari bular optimizm agnostitsizm hamda skeptitsizm inson aqli bilish pilla poyasidan yuqoriga ko'tarilar ekan har bir yangi pog'onada qayta qayta quyidagi savolga javob topishga harakat qiladi dunyoni bilish mumkinmi bilishning chegaralari bormi falsafada bu savollarga javob beruvchi uch asosiy yo'nalishni farqlash mumkin optimistlar dunyoni bilish mumkinligini ta'kidlaydilar skeptiklar esa dunyoni bilish mumkinligini inkor etmaydilar biroq bilimning haqiqiyligiga shubha bildiradilar agnostiklar aksincha buni rad etadilar bilim shakllari inson o'zini qurshagan olamni anglab yetadi uni har xil usullar yordamida o'zlashtiradi bu usullardan ikkita eng muhimi qayd etishi mumkin birinchisi moddiy texnikaviy usul tirikchilik vositalarini ishlab chiqarish mehnat amaliyot ikkinchisi ma'naviy usul uning doirasi subyekt va obyektning bilishga doir munosabatlari ular o'rtasidagi ko'p sonli munosabatlarni biridir o'z navbatida bilish jarayoni va undan olinadigan bilimlar amaliyot va bilishning tarixiy rivojlanishi mobaynida tabaqalanadi va o'zining har xil shakllarda mujassamlashadi bilishning bu shakllari garchi o'zaro bog'liq bo'lsada lekin bir biriga o'xshamaydi va har biri o'ziga xos xususiyatlarga ega hurmatli studentlar demak bilim shakllarini o'rganib olamiz bilim shakllari kundalik amaliy bilim ijtimoiy bilim shaxsiy bilim ilmiy bilim falsafiy bilim diniy bilim badiiy bilim mifologik bilim hamda o'yin vositasidagi bilim shakllariga bo'linadi hissiy emperik nazariy mantiqiy va intuitiv bilish darajalarini o'rganib chiqamiz demak hissiy darajadagi bilim shakllari nimalardan iborat e'tibor berib boramiz sezgi a'zolari orqali olingan bilim hissiy bilimlardir sezgi a'zolari yoki narsalarning xossalarini sezgi a'zolarini sezish va idrok etish natijasida olingan bilim hissiy bilimdir masalan inson uchayotgan samolyotni ko'radi va buning nimaligini biladi sezgi va idrok bilish faoliyatidagi sezgi narsalar ayrim xossalarning sezgi a'zolari orqali his qilingan oddiy obrazi nikosi nusxasi yoki o'ziga xos surati dastlabki sezgi obrazi hisoblanadi xotira xayol va tasavvur garchi sezish va idrok etish insonning barcha bilimlari manbai sanalsada hissiy bilish ular bilangina kifoyalanmaydi u yoki bu predmet insonning sezgi a'zolariga ma'lum vaqt mobaynida ma ta'sir ko'rsatadi so'ngra bu ta'sir barham topadi biroq predmetning obrazi izsiz yo'qolmaydi u xotirada gavdalanadi va saqlanib qoladi empirik bilim va uning shakllari empirik bilim mavjud narsaning bevosita emas balki bilvosita inikos bo'lishi mumkin boshqacha aytganda bilishning empirik darajasi har har xil asboblardan foydalanish bilan bog'liq u kuzatish kuzatilayotgan narsa yoki hodisani tavsiflash bayonnomalar yuritish hujjatlardan foydalanishni nazarda tutadi masalan tarixchi arxivlar va boshqa manbalar bilan ishlaydi xullas bu oddiy sezgi darajasida bilishga qaraganda bilishning yuqoriroq darajasidir kuzatish bilish obyektining muhim xossalari va munosabatlarini aniqlash maqsadida ataylab amalga oshiriladigan izchil idrok etishdir ilmiy dalil ilmiy dalil empirik bilishning natijasi hisoblanadi dalilni aniqlash ilmiy tadqiqotning zarur shartidir eksperiment bu shunday tadqiqot metodiki uning yordamida obyekt yoki sun'iy tarzda yaratiladi yo tadqiqot maqsadlariga mos keladigan ma'lum shart sharoitlarni o'rganadi nazariy bilim va uning shakllari ilmiy dalillar nazariyaga nisbatan ham ikki xil vazifani bajaradi mavjud nazariyaga nisbatan ilmiy dalil yo uni mustahkamlaydi yo u bilan to'qnashadi va uning asossizligini ko'rsatadi nazariy bilimning asosiy shakllari ilmiy ilmiy muammo gipoteza nazariya tamoyillar qonunlar kategoriyalar paradigmalardir hurmatli studentlar bilishda haqiqat va amaliyot uyg'unligi haqiqatning asosiy shakllari va konsepsiyalarini o'rganamiz demak intuitsiya bu haqiqatni mantiqiy dalillar yordamisiz bevosita anglab yetish qobiliyatidir u doim inson aqli va joni birgalikda amalga oshirgan katta ish mahsuli hisoblanadi shu ma'noda faqat iste'dodli mehnatkash va tirishqoq odamlargina intuitiv bilishga qodir haqiqat bilish nazariyasining bosh kategoriyasi haqiqat bilimlarning obyektiv borliqqa muvofiqligi bo'lgan mazmun obyektiv haqiqat bilimlarimizning inson insoniyatga bog'liq bo'lmagan mazmuni mutlaq haqiqat predmetni kelajakda to'ldirilishi yoki unga aniqlik kiritilishi mumkin bo'lmagan tarzda to'la mukammal bilishdir nisbiy haqiqat borliqni asosan to'g'ri aks ettirsada obraz obyektga uncha mos emasligi bilan ajralib turadigan bilimdir korrespondent konsepsiyasi nazariyaning tajribada olingan ma'lumotlarga muvofiq bo'lishini talab qiladi bu talab fanda qabul qilinadi u taklif qilinayotgan gipoteza fan sohasiga taalluqli yoki taalluqli emasligini aniqlashda muhim ahamiyat kasb etadi kogerent ya'ni nazariy konsepsiyasi eksperimentga muvofiq bo'lishi unga zid kelmasligi uning natijalarini bashorat qilish imkonini berish lozim haqiqatning pragmatik konsepsiyasida amaliyot mezoni ko'pincha to'g'ridan to'g'ri eksperiment tushunchasi bilan bog'lanadi biroq ilmiy amaliyot faqat eksperimentdan iborat emas u fan qo'llaniladigan butun maydonni uning inson uchun hayotiy ahamiyatini qamrab oladi amaliyot bilishning negizini amaliyot tashkil etadi bu insonning butun bilish jarayoni sezgilaridan boshlab ilmiy mavhumliklarga qadar ijtimoiy amaliy faoliyat asosida rivojlanishi uning ehtiyojlari va muvaffaqiyatlari bilan belgilanishi va yo'lga solinishini anglatadi moddiy ne'matlar yaratish amaliyot mazmuni va shakllariga ko'ra ilmiy amaliy faoliyat ilmiy siyosiy faoliyat amaliyot falsafasi inson faol mavjudot yunoncha praktikos so'zi faol degan ma'noni anglatadi shuningdek amaliyot insonning faoliyatidir amaliyot kategoriyasi keng va tor ma'noda yo insonning har qanday faoliyati yo uning faqat moddiy faoliyati sifatida tushuniladi amaliyotning tarkibiy qismlari maqsad maqsadga muvofiq faoliyat amaliyot vositalari amaliy harakat obyekti harakat natijasi kabilar maqsad subyektga yoki odamlar guruhiga xos maqsad erishish mo'ljallangan kelajakning subyektiv obrazi provard maqsad muqarrar tarzda muayyan predmetlarga bog'lanadi deb o'ylash yaramaydi insonning chegara bilmas intilishi bilan tavsiflanadigan ideal ham maqsad bo'lishi mumkin maqsad haqidagi falsafiy ta'limot teologiya deb ataladi amaliyot o'z maqsadlarini ko'zlovchi odamning faoliyatidir shu sababli u maqsadga muvofiq faoliyat hisoblanadi hurmatli studentlar mavzumizning qisqacha mazmuni mana shulardan iborat kimda fikr va mulohazalar bo'lsa ekranimiz ostidagi elektron pochta yoki telegram manziliga yuborishlaringiz mumkin e'tiborlaringiz uchun rahmat